Nima yapti? Abdubibi. To'g'ri bo'lmabdi, Abdubibi. Oh. To'xta. Ha, kirdim. Avval sanlar bilan gaplashishimiz kerak. Sen qanaqa o'yin o'ynaysan? Abdush. Abdulbibi, Hamza. Aytaman. O'zing tanishtir. Men ay, kim urdi meni? O'rganma, давай. Tanishtir. Qanaqa o'yin? Tanishtir. Men Abdullohman. Meni mana u chiroyligina uyim bor. Men ham. Güzel. Men ham. Ha, meni ham uyim. Ha, ikkalamiz uyimiz bor. Bitta go'zal, anaqa bor, shinamgina uy. Man bir uying ko'rsatma, ikki etajli. Ha, bu ikki etajli meni uyim. Mana u xo'jalik ham meni joyim, lekin qo'ylarni qochib ketgan. Bu Открытый. teshikka bitta Mana bu divan ham bor bilmasa ekan. qazib Sassiq. ketgan. Sassiq divanda. O, monitor ham Kim bor mani ekan. krovatim buzib ketdi. Men unga o'tirib olib video qo'yaman. Ketdik magazinga yangi narsalar olib kelibdi. Ko'raylik, nima olib kelibdi. Ketdik. Bu krovatim o'zimdami? Krovatim o'zimda. Ha, тупой. Men buzmabman. Uy, narsalar. Gul olib kelibdi. Gulmi, daraxtmi olib kelibdi. Monitorni ko'chaga chiqarib qo'ydi, puli ko'payib ketibdi deyman. Ha. Ha, kiraylik, gelyapmi ichida? Assalomu alaykum. Monitorlarim o'tiribdi, bu братан. Monitor. Ay, O'zi nima gap? Ventilyator kim yoqmagan? Ventilyator yoqib qo'ydi. Ana. Свет manzilni bukulladi. Qilich bilan kiyimim men olsa oluvdim, ilib qo'ydim mana qilichimni. Tualet nima qilasiz siz, eng qiziq? Ko'cha chiqib ketsangizmi uyni? Ha, mana shunday o'tirsa bo'ldi-ku. Uy, bu kallaga ham kelib qolar ekan. Bu narsa yo'q, ana ko'chada turgan kompyuter qanchadan? Qanchadan? 16 mingdan. Gapirmayapti-yu.